Uzbekistan Airways aloqa markaziga xush kelibsiz. O'zbek tilini tanlash uchun birni bosing. Dobro pozhalovat v kontaktni center Uzbekistan. Iltimos, murojaatingiz mavzusini tanlang. Operator bilan ulanish uchun birni bosing. Aviakompaniya saytida mavjud servislar bo'yicha maslahatlar. 2 ni bosing. Uz Air Plus dasturi bo'yicha maslahatlar. 3 ni bosing. Ma'lumot so'ramoqchi edim. Bu sentyabrda, misol 15-sentyabrdan so'ng oddiy reyslar bo'ladimi? O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati havo yo'llari O'zbekistonda o'zini samolyotidan sentyabrda bo'lmaydi, chunki sentyabr oxirigacha charter qo'yilgan. Ha, O'zbekiston oxirigacha charter qo'yilganmi? O'zbekiston havo yo'llarida sentyabrdan charter qo'yilgan. Charter oxiri oyi oxirigacha qo'yilgan degani bu oddiy reys bo'lmaydi hali. Oddiy reys ham turistaligi misol hozir operatorlarda hozir bu rasmiy balki har xil o'zini kompaniyalari samolyotlari uchib ketyaptida hozirgi kunda, to'g'rimi? Shunga men oddiy shu o'zi aksiyadorlik jamiyati bo'lgan internetdan anaqa manzillarni olib topib turib, misol aksiyadorlik saytiga kirib shuni bilyapchi deb so'ramoqchi edim. Просто operatordan oddiy savolga shu oddiy reys bo'ladi yoki bo'lmaydi sentyabr oyi misol O'zbekistonga.